Assalomu alaykum, doktor. Bolamga 5 oylik, 3 oyligida seboreik dermatit tashxisi qo'yishdi. Xo'p, dermatitlar o'zi yosh bolalarda judayam ko'p kuzatiladi. Buni xalq tilida qazg'oq deb ham yoki bo'lmasa oylik deb ham ataladi. Har xil, turli xil nomlari bor. Buni asosiy sababi onada yoki otada allergiyaga moyillikni juda yuqori bo'lishi. Ha, albatta, yoki onada yoki otada, otalardagi holat ham o'tishi mumkin bolaga. Va yana bir muhimi, u tug'ilgandan so'ng ham o'sha allergik faktorlarni yo'qolmasligi. Buning uchun nima qilish kerak? Yaxshi gastroenterolog ko'rigi, axlat analizi va boladagi ferment analizlari tekshirilgan holatda yaxshi gastroenterolog hamkorligida bolani bu holatdan 2-3 oyda chiqarish mumkin. Bu nimasi bilan xavfli desa, agar ovqat hazm qilish buzilganda bolalarda o'sish va rivojlanishdan orqada qoladi va aqliy faoliyatiga ham bu ta'sir ko'rsatishi mumkin.